Rossiyada noqonuniy tarzda yashayotgan o'zbeklar vatanga haydab chiqarildi. Toshkent mustaqil davlatlar hamdo'stligining poytaxti bo'lishi mumkin. Qozog'istonda arvoqlar uchun bankomat qurildi. Sultonov 1 dekabrdan shifokorlarning oyligi oshiriladi. Samarqandda maktab direktoriga og'ir jarohat yetkazildi. Jabrlanuvchi hayotdan ko'z yumdi. Xorazmda ko'prik quladi. Eshitdingizmi? Xorijiy valyutani bankomatga qo'yasiz va so'mga ayir boshlanadi. Rossiyada noqonuniy tarzda yashayotgan o'zbeklar vatanga haydab chiqarildi. So'nggi ma'lumotlarga qaraganda, Rossiyaning Nijniy Tagil shahrida noqonuniy tarzda yashab kelgan jami 20 nafar o'zbekistonlik muhojir vatanga haydab solindi. Bu ish Svetlovsk viloyat sudi hukmiga ko'ra amalga oshirildi. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab oling. Noqonuniy tarzda yashaganlarning 12 nafari ko'p qavatli uy yerto'lasida tashkil etilgan sexda ishlab kelgan. Bu sexda qo'lbola spirtli ichimlik ishlab chiqarilgani aniqlandi. Rossiya huquqni muhofaza qilish tashkiloti xodimlari barcha muhojirlarni O'zbekiston chegarasigacha keltirib qo'yishdi. Chiptalar muhojirlar hisobidan sotib olindi. Aytishlaricha, so'nggi 10 oy ichida Svetlovskdan 1800 nafarga yaqin muhojir haydab solingan. Barchalari qonunbuzarlik yo'li bilan viloyatdagi turli shaharlarda bekitiqcha yashab ishlab kelishgan. Ularning aksariyati esa o'zbekistonliklar hisoblanadi. Toshkent mustaqil davlatlar hamdo'stligining poytaxti bo'lishi mumkin. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi poytaxtini Belarusning Minsk shahridan Ostona yoki Toshkent shahriga o'zgartirish taklif qilinmoqda deb yozadi Repost. MDH poytaxtini Markaziy Osiyo poytaxtlaridan biriga ko'chirish kerak deb hisoblayman. O'zbekistonning Navoiy shahrida atom elektr stansiyasi qurish rejasini hisobga olib, shuningdek, Qozog'istonning ham ushbu yo'nalishdagi qiziqishlarini hisobga olib, MDH poytaxtini Toshkent yoki Ostonaga ko'chirish kerak deb hisoblayman deydi Qirg'iziston Savdo-sanoat palatasining sanoat siyosati masalalari bo'yicha qo'mitasi boshlig'i Kubat Rahimov. Ajabo, Qozog'istonda arvoqlar uchun bankomat qurildi. Halloween bayrami arafasida Qozog'istondagi Forte Bank nomli bank sharpalar uchun arvoq bankomat o'rnatdi. U aynan narigi dunyo vakillari uchun xizmat qiladi. Bankdagilar hozir ko'chalarda arvoqlar izg'ib yurganiga ishonishadi va ularda pulni yechib olish bilan bog'liq muammo yuzaga kelishini istashmaydi. Bankomat joylashtirilgan uy tasodifan tanlanmagan. Bu joy Olmaotaning eng mistik hududlaridan biri hisoblanadi. Shaharda o'chib ketgan ma'lumotlarga ko'ra, sharpalar bir necha yil avval bu yerda qurilish qilayotgan ishchilarni turli yo'llar bilan qo'rqitishgan. Hatto hozir ham ularning ishlariga vaqti-vaqti bilan xalaqit berib turishadi. Mazkur kompaniya RI kombinat tomonidan moliyalashtirildi. 1 dekabrdan shifokorlarning oyligi oshiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning topshirig'iga binoan joriy yilning 1 dekabrdan tibbiyot sohasi xodimlarining oylik maoshlari oshiriladi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Moliya vaziri o'rinbosari Dilshod Sultonov ayni damda o'tayotgan 2018-yildagi davlat byudjeti ijrosi 2019-yildagi asosiy parametrlar mavzusidagi anjumanda ma'lum qildi. Prezidentimiz shifokorlarning maoshini keskin oshirishni buyurdilar. 1 dekabrdan tibbiyot xodimlarining oyligi 20%ga oshadi deydi vazir o'rinbosari Sultonov. Ma'lum qilinishicha, 2019-yilda ham shifokorlarning maoshi oshirilishi rejalashtirilmoqda. Bu jarayon kelasi yil 2 bosqichda amalga oshiriladi. Tibbiyot xodimlarining maoshi 2019-yil aprel oyida 15%ga, kuz mavsumida esa yana 10%ga oshirilishi rejalashtirilmoqda. Eslatib o'tamiz, joriy yilda Prezident Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan ijtimoiy soha xodimlari
o'qituvchi va maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyachilarining oyligi bir necha barobarga oshdi. Xususan, MTM tarbiyachilarining oyligi yil davomida 40% ga oshirildi. Samarqandda maktab direktoriga og'ir jarohat yetkazildi. Jabrlanuvchi hayotdan ko'z yumdi. Samarqand viloyatining Urgut tumani 5-yog'och qishlog'ida 30-oktyabr kuni tungi soat 22:30 atrofida qotillik sodir bo'lgan. Ma'lumotlarga ko'ra, qishloqdagi 15-umumta'lim maktabi direktori 1986-yilda tug'ilgan Anvar Yunusovga shu qishloqda yashovchi 1993-yilda tug'ilgan Mimi va 1998-yilda tug'ilgan Shimi tomonidan boshiga og'ir jarohat yetkazilgan. Hodisa oqibatida Anvar Yunusov voqea joyida hayotdan ko'z yumgan. Ayni paytda Daryo muxbiri mazkur holatni voqea joyida o'rganmoqda. Xorazmda ko'prik quladi. Inshoat yuk mashinasining og'irligini ko'tara olmay qolgan. Urganch-Cholish yo'lining 10-kilometrdagi kanal ustidan o'tgan ko'prik 1-noyabr kuni tunda qisman qulagan. Ma'lumotlarga ko'ra, ko'prik yuk avtomobilining og'irligini ko'tara olmay qulagan. Transport vositasi uning ustidan o'tib ketishga ulgurgan. Jabrlanganlar yo'q. 2-noyabr kuni holatiga Urganch-Cholish yo'lining 10-kilometri yopib qo'yilgan. Undan Xorazm viloyatini Qoraqalpog'istonning Beruniy tumani bilan bog'lovchi Amudaryo ko'prigiga o'tishning iloji yo'q. Barcha transport vositalari aylanma yo'llarga yo'naltirilmoqda. Fuqarolar esa ko'prikning butun qolgan qismidan o'tkazilmoqda. Hozirgi vaqtda qulab tushgan ko'prik yonidan boshqa vaqtinchalik ko'prikning qurilishi boshlab yuborilgan. Uni 3-noyabr kuni ishga tushirish rejalashtirilmoqda. Qulab tushgan katta ko'prikning qachon tiklanishi ma'lum emas deya xabar bermoqda Kun.uz. Avvalroq 14-avgust kuni Xorazm viloyatining Xonqa tumanida 1975-yilda qurilgan ko'prik qulagan. Hodisa oqibatida 4 kishi jabrlangan edi. Eshitdingizmi? Xorijiy valyutani bankomatga qo'yasiz va so'mga ayirib boshlanadi. Aksiyadorlik tijorat, qishloq qurilish bank aholiga qulaylik yaratish va zamonaviy xizmatlar ko'lamini kengaytirish maqsadida respublika bo'ylab 24 soat 7 kun rejimida kecha-yu kunduz xodimsiz uzluksiz xizmat ko'rsatadigan o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish shoxobchalarini ishga tushirayotganligi avval xabar berilganda bank tomonidan yana bir qulaylik yaratildi. Toshkent shahridagi Mirobod dehqon bozoriga yaqin hududda joylashgan 24/7 shoxobchasida avtomatlashtirilgan valyuta ayirboshlash imkonini beruvchi bankomat to'liq ishga tushirildi. Endilikda mazkur shoxobchadagi bankomat orqali fuqarolar, turistlar kecha-yu kunduz kunning istalgan vaqtida AQSh dollarini ayirboshlashi mumkin. Bank tomonidan yana 19 avtomatlashtirilgan valyuta ayirboshlash imkonini beruvchi shunday bankomatlar xarid qilingan bo'lib, yaqin kunlarda respublikaning turli hududlarida joylashgan 24/7 rejimida ishlaydigan shoxobchalarda ishga tushiriladi. Rossiya bo'yicha eng arzon hamda sifatli telefonlar va ularga oid narxlar bilan esa abusahi.ru saytida tanishishingiz mumkin. Rossiyaning barcha shaharlariga esa pochta orqali dastlabki qilib beriladi. Manzil va magazinning rasmiy saytini ekraningizda ko'rib turibsiz. Shuningdek, video ostida ham topishingiz mumkin. Abusahi magazini ishonchli tanlovingiz garovi.